Assalomu alaykum. Fayzli oshxonaga xush kelibsiz. Bugun sizlarga juda ham mazali, mehmon stoliga mos tushuvchi iris deb nomlangan tortni tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman. Fayzli oshxona. Demak, tort uchun korsh tayyorlashni boshlaymiz. Idishga xona haroratidagi 6 dona tuxumni chaqamiz. Unga 1 chimdim tuz, 180 gram shakar va choy qoshiq vanilin solib, quyilgunicha mikser qilamiz. Mana ko'rganingizdek, tuxum ochariq, yaxshigina quyildi. Buni har doim qaytarib o'taman. Tort qanchalik mazali chiqishi tuxumni yaxshi ko'pirishiga bog'liq. Endi tuxumga 4 qoshiq asal qo'shib, ozgina mikserlaymiz. So'ng elakka 200 gram oliy navli un, 4 qoshiq kakao, 1.5 choy qoshiq razirhli til yoki o'rniga 1 choy qoshiq iste'mol sodasini aralashtirib, 2-3 marotabada bir xil massa bo'lgunicha pastdan tepaga qarab sekin aralashtiramiz. Xamirimiz shunaqa quyuqlikda, juda ham vazdushni bo'lishi kerak. Shunda ko'rlarimiz yumshoq va vazdushni bo'lib chiqadi. Biskvit xamirini 3ta 1 xil idishga teng taqsimlab olamiz. Va ularni bittadan pishiriq qog'oziga tekislab surib, pishirishni boshlaymiz. Iloji boricha yaxshi pishiriq qog'oz ishlatinglar, chunki xamirda yog' bo'lmaganligi uchun ko'rsh qog'ozdan yaxshi ko'chmasligi mumkin. Endi buni oldindan 180 darajada qizitib qo'yilgan duxovkada 8-9 daqiqa pishirib olamiz. Mana birinchi ko'rishimiz pishib bo'ldi. Shu tariqa qolganlarini ham pishirib olishimiz kerak. Ko'rishlarni issiqligida ustma-ust qo'ymanglar, bir-biriga yopishib qoladi. Hamma ko'rlarimiz pishib, sovib ham bo'ldi. Endi buni pishiriq qog'ozdan ajratamiz va hammasini bitta qilib chetlarini tekislab kesib chiqamiz. Chetlardan chiqqan ko'rshlar blender yoki qirg'ichda ushoq qo'llanadi. Endi krem tayyorlashga kirishamiz. 200 gram xona haroratidagi mana shunaqa yumshagan yaxshi mazali sariyog'i idishga solib, ochargunicha mikserda ko'pirtiramiz. Sariyog' ochariq ko'pirdi. Endi bunga albatta xona haroratidagi bir banka, ya'ni 370 gram yaxshi varyonez gushonka va yarim choy qoshiq vanilin solib, yana mikser qilishda davom etamiz. Gushonka bilan sariyog' birlashib olgach, unga 1 choy qoshiq kakao solamiz. Olaganlar 1 osh qoshiq qo'shsanglar ham bo'ladi, yog'i tabga qarab. Yana ozgina mikserlab olamiz va shu bilan mazali kremimiz tayyor. Krem uchun sariyog' va gushonka bir xil haroratda bo'lishi shart. Agar gushonka sariyog'dan muzdayroq bo'lsa, krem ipir-ipir bo'lib qolishi, silliq chiqmasligi mumkin. Birinchi ko'rishni qo'yib, ustini ozgina sutda namlantirib yuboramiz. Shunda tort yanada yumshoq chiqadi. Keyin kremni uchdan bir qismini solib tekislaymiz. Shu tariqa hamma qatorini sut bilan namlantirib, krem surib chiqamiz.
Oxirida usti va yonlariga ushoq sepamiz. Shu bilan tortimiz tayyor. Tortni ustini salofan paket bilan o'rab, kechqurun bilan yoki kamida 2 soatga salqin joyda qoldiramiz. Mana juda ham yumshoqqina iris tortimiz ham tayyor bo'ldi. Mazasi haqiqatan ham o'z nomi bilan irisga o'xshaydi. Shuning uchun buni oila a'zolaringizga va albatta mehmon stoliga tayyorlashingizni tavsiya qilaman. Sizga tayyorlab ko'rsatgan retseptim ma'qul bo'lsa, videoga like bosib, mulohazalaringizni kommentariyalarda yozib qoldirishingizni kutib qolaman. Shuningdek, Instagram va Telegram sahifalarimizga obuna bo'lib qo'yishni ham unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.